Bismillahirrahmanirrahim. Hamma-hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar. Bugungi uyimiz do'stlar Samarqand shahar travmatologiya hududida joylashgan 6 sotixlik hovlini ko'rsatib beramiz. Sotiladi, surishni. Hozir bitta uyimizni tashqi fasadini ko'rsatamiz. To'rburchak shaklida 6 sotixdan iborat 5 ta xona qilingan yangi imorat. Hali qurib bitirilmagan desak ham bo'ladi. Chala ishlari bor, ya'ni fasad qismida ichkari remontlari remontsiz qolgan, uni remont qilish kerak. Hozir xonalarni ko'rib o'tamiz, keling. Mana darvoza xonasi, demak, darvozalarda temirlik darvoza qo'yilgan, yon atrof o'ralgan. Mana bu to'g'rimizda bo'ladi, bu yerda bitta katta oshxona bor do'stlar, ham oshxona o'tirib ovqatlanish uchun ham joy juda ham katta bu yerda, marhamat. Bitta shuni ko'rsatib beramiz. Kuchin mebellar qo'yilgan, fartuklar kafil qilingan, devorlari kosmetika, polga laminat tashlangan. Bu oshxonamizni patolog qismi plastik qilingan. Biz patologni ko'rsatamiz. To'g'rimizdagi xona bo'ladi, sanuzol yerda hamom, tualet joylashgan do'stlar. Hozir keyingi xonalarni ko'ramiz. Demak, bu eshiklarimiz akvadan qo'yilgan, derazalarimiz ham akva plastdan. Mana bu xonamizda hozir kiramiz ichkariga, bu yerda zal joylashgan do'stlar. Mana shu zalni tag qismi ham podval qilingan. Ko'rishingiz mumkin, podvalga ikkita okoshka tushgan, bu tomondan kirish qismi bo'ladi. Hozir shu zalga kirib, uyda ishlarini ko'ramiz. Mana shu zali bo'lar ekan do'stlar, katta, juda ham katta zal. Mana bu tomoni, hovliga qaragan tomoni mana shunday pol kruk shaklda shakl qilingan. Uyimizda ishlari polnisa malyarishni ishlar qolgan, pol patolog qilish kerak, devorlarga rang berish kerak. Bu yerda ikkita spalni joylashar ekan, mana biri sal qorong'i bo'lishi mumkin. Bu bitta spalni, nariyoqda yana bitta spalni bor, hozir uni ham ko'rsatamiz. Mana bu tomonda ham yana bitta xuddi shu razmerda bir xil o'lchamda yotoqxona qilingan. Endi bu tomonni ko'ramiz, bu yerda juda ham 12 metrlik yana bitta katta xona bor ekan. Buni menimcha zal qilib ham foydalansa bo'ladi, chunki juda ham katta tushgan. Hozir bitta kirib ko'rsatamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Patolog qismlarini bitta ko'rsatamiz. Rossiyskiy bolorlar tashlangan ekan. Devorlarimiz esa xom g'ishtdan ko'tarilgan. Demak, do'stlar, manzilni yana bir bor qaytarib o'taman. Samarqand shahar travmatologiya bolnitsasining ro'parasi bo'ladi. Mahalla Ziyokorlar mahallasi deb nomlangan. Suv, gaz, svet, kanalizatsiyada muammo yo'q, postoyanni bor. Kadastr hujjatlari qilingan. Bu uyimizning narxi 80 ming dollardan savdo qilinar ekan. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflarni kommentariyada yozamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, chunki bizda har kuni yangi variantlar chiqib boradi. Hammaga katta rahmat. Sog' va salomat bo'ling.